parestemol svechasi haqida ma'lumot ta'sir qilishiga ko'ra og'riq qoldiruvchi va isitma tushiruvchi qo'llanilishi isitma ko'tarilgan vaqtda og'riqda o'tkir respirator virusli kasalliklar bolalarda suvchechak qizilcha skarlatina qizamiq ko'kyetal va tepki kabi infeksion kasalliklarda vaksinadan keyingi holatlarda tishlar o'sayotgan vaqtdagi og'riqda tish og'rig'ida atitda bo'lgan quloq og'rig'ida tomoq og'rig'ida qabul qilish usullari va dozasi sutkasiga uch to'rt martagacha qabul qilinadi har olti soatda paristemol svechasi kuniga to'rttadan oshmasligi kerak va qo'llanish vaqti uch kundan oshib ham ketmasligi kerak nojo'y ta'sirlari ham mavjud allergik reaksiya berishi terida qichishma bo'lishi mumkin bundan tashqari olti oylikdan kichik bolalarga paristemol svechasining ellik milligramligi yoki yuz milligramlik dozasini qo'llash mumkin 125 g yigirma dozasi 6 oylikdan kichik bolalarga qo'llanilmaydi 2 yoshgacha bo'lgan bolalarda preparatning ikki milligramli dozasini qo'llash mumkin emas 6 oylikdan 125 g yigirma dozasi qo'llanadi 6 oylikdan kichik bolalarga sifikon svechasining ellik milligramli dozasini yoki yuz milgramli dozasini yoki paristemol svechasinin ellik migram yoki yuz milligramli dozasi qo'llasa bo'ladi sefikon svechasining tarkibi ham paristemol hisoblanadi ko'pchilik paristemol svechani dorixonadan so'raydi lekin uni dozasiga qaramaydi yoki bolaning yoshiga to'g'ri kelish kelmasligi haqida ham qiziqmaydi 6 oylik tik yoshgacha parestemol svechasining 125 yuz yigirma dozasi qo'llaniladi. 2 yoshdan 7 yoshgacha esa 250 yuz ellik dozasi qo'llaniladi 3 yoshdan 12 yoshgacha sefikon svechasining 250 yuz ellik dozasini qo'llash mumkin sefikon va sefikon d svechalari tarkibi ham paristemol hisoblanadi sefikon d svechasi 100 mg dozada 3 oylikda 3 yoshgacha qo'llanadi sefikon d svechasi esa 50 mg dozasini 1 oylikda 3 oylikkacha bo'lgan bolalar uchun qo'llash mumkin sefikonning 250 mg dozasini 3 yoshdan 12 yoshgacha qo'llash mumkin azizlar işte bizni kuzatishda davom eting bundada qiziq videolar oldinda sizlarni kutib turibdi e'tiboringiz uchun rahmat